28 fevral Toshkent vaqti bilan 23:00 Ukrainadan bir qancha fuqarolarimiz evakuatsiya qilinib Polshadan Toshkentga qo'nishdi. Rost 24 uz sayti esa urush o'chog'idan qaytgan vatandoshlarimizning vatanga qaytish jarayoni haqida suhbatlashish uchun Toshkent xalqaro aeroportiga yetib keldi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi yetib keldingizmi? Vatanga qaytish jarayoni qanday kechdi sizda? Juda ham yaxshi. Allohga shukr, alhamdulillah yaxshi. Juda ham yordam qilishdi kelishga. Tajim men nima deyishni ham bilmayman. Men o'ylamadim shu shunaqa darajada juda ham yaxshi yordam qilishlarini. Kelishlarda hech qanday to'lovlar bo'lmadimi? Yo'q. Hech qanaqa to'lov bo'lgani yo'q. Bizi kelishimizda yo'llarda kutib olishda hamma yo'q absolyutno ular besplatni qilishdi. Vatanga qaytish jarayoni qanday kechdi sizda? Qanday qiyinchiliklarni boshingizdan o'tkazdingiz? Qiyinchilik bo'ldi. Qiyinchilik bo'lmasa iloji yo'q. Keldik. 20 km piyoda yurdik. 20 chegaragacha 20 piyoda yurdik. Chegaradan o'tdik Polshaga. Polshada ham zo'r kutib olishdi bizni. Yotog'imiz, yev ichimiz, kiyimlarimizga hamma bepul qilib berdi. Samolyotga olib chiqdi. Olib chiqib mana O'zbekiston olib kelishi ham bizga sharoitlar zo'r bo'ldi. Yoningizdan qanday xarajat qildingiz? Xarajatlar bo'lmadimi? Xarajat bo'lgan yo'q. Bir so'm ham biz pul ishlatganimiz yo'q. Dokument qilganimiz yo'q umuman. Bizni shunday pechatlar urishdi, bo'ldi. O'zbekiston olib kelib, xudoshuna vatanimizga qo'yib olishyapti. Alhamdulillah. Davlatimizga rahmat. Shunchalik bizni endi u yoqdagi holatda aytib berishga odam tili ojizlik qiladi. Juda ham bir vahimali holat. Lekin shunga qaramay postolsovlarimiz hamma joy zo'r ishladi. Shularning yordami bilan mana shu sog'salomat yetib keldik. Yo'llarda qiyinchilik ko'rganimiz yo'q. Ukrainadan chiqqandan keyin. Lekin u yoqdagi holatda u yoqdagi qolgan vatandoshlarimiz qanday ahvolda deb o'ylaysiz? Yaxshi ahvolda emas. Hozir o'zi Kiyevlardan chegaralarni haligi doqasi yo'llar yomonligi uchun poyezd ham Kiyevlardan ma'lum uzilishlar bilan kelayotgan uchun vatandoshlarimiz hammasi chegaragacha yetib kelolmayapti. Chegaraga kelgani xavfsiz o'tadi. Navbat kutishgan bilan navbat katta. Kiyevdan chiqishlarda Polshaga o'tgandan keyin bu yog'i zo'r. Hamma qiyinchiliklar unutiladi. Yo'qda chegarada qolgan yoki chegaragacha yetib kelolmagan yurtdoshlarimizga qanday maslahat bergan bo'lardingiz? Maslahat berardim, Kiyevdagi posolstvolarimiz yana ham yaxshiroq ishlash kerak. Faqat ular maslahat berishyapti xolos. Ochig'ini aytganda, Kiyevdagilar Lvovda o'zini ishlashyapti, chegaraga kelgan katta navbatdan faqat O'zbekistonda algindaqasi yo'q ichkarida posolstvosi. O'sha pagralar aytishyapti, posolstvo agar kirsa, kirib aytsa, bizda O'zbekiston fuqarolarini bezovchilik o'tkazib oladi. Hamma davlatga chiqib ketib, O'zbekistonning chegaradan oxirida kiryapti. Rahmat prezidentim, unday joy shuda omdi. Dushab xorovdim rada. Omdi sog' salomat, rahmat prezidentim unda. Hazor rahmat yuki. Yo, yaxshi hammasi ko'ngildagidek. Yosh bola bilan albatta qiynalgan bo'lsangiz kerak. Mashaqqatlar bo'ldi endi. Eng asosiysi to'g'ri joydamiz. Qancha vaqtdan beri Ukrainada yashab kelayotgandingiz va oldindan mana shunday jarayonlardan ogohlantirilganmidingiz? Yo'q, biz Ukrainaga, ya'ni 23 biz uchib olgan kuni ertasiga urush bo'lib qoldi shu. Ukrainalar kelishdi avtobusga, ne olib kirib, boshqa davlatlardan avtobuslarni ichkariga provozdeniya bilan qo'yib yuboryapti. Biznikini olib kelib to'kib tashladi, kechasi bilan gulxan yoqib, hamma sovug'ib, ertalabgacha o'tirildi. Ana videolarimiz biz bor. Qo'yib beraylik. Bo'ldi shu. 3 kun, 3 kun. Demak, Gulxan atrofida o'tirdingiz. Ha, 3 kun sovuqda. 2 kun uj o'tishga harakat qildik. Ha. O'tishga harakat qildik. 3-chi kun o'tdi. Kutubxona yopib ketishdi mana. Kech payt soat 9:00 bolalarni olib ketib, kunduz olib kelib berdi. Issiqxonalarga choy berib, boshqa berishgan bo'lsa kerak. Qiynalsak ham keldik-da vatanga. Mana shunda jarayonda o'zbeklarni bir-biriga ko'rsatgan yordamlari qanday bo'ldi? Zo'r bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Hammasi pasolsvodan ham odamlar borib olib keldi. Shular bo'lmaganda hali yetib kelmasdik. Qaysi shahardan evakuatsiya qilindingiz? Kiyevdan. U yoqda endi kim ulgurib qolgan qochib chiqib ketdi-da. Kiyevdan va ungacha odam o'zi qochib chiqdi. Kimlar yordam berdi senga? Adamlar. Namba samolyotchilar keldilar. Namba O'zbekiston yordam berdiga. Talabalar uchun avvalambor evakuatsiya ishlari bu yoqda oziq-ovqat hamma narsa shart-sharoitlar yaratib berildi, evakuatsiyalar qilindi. Bundan O'zbekiston Respublikasi Ukrainadagi elchixonasiga rahmat deb qolamiz va hamma tashkilotlarga rahmat. Qiyinchiliklar ortda qoldi. Hammasi zo'r. Qiyinchiliklar bizni posolstvo tarafidan bo'lmadi. Qiyinchilik Ukrainaning o'zidan bo'ldi. Askarlar mana bu tamojnadan o'tkazish endi o'zingizlar xabaringlar bor, Ukrainada urush bo'lyapti. Yetishmovchiligidan anaqalardi xodimlar. Ukrainada qiyinchilik bo'ldi, uni o'zingiz ko'rdingiz.
Qolgan bu yog'i zo'r, juda go'zal. Akalariga rahmat. O'zbekiston posolstvosi o'zi bu yog'idagi Polshadagi o'zbek elchixonasidan vakillariga juda katta rahmat aytamiz. Juda ham chiroyli kutib olishdi. Juda ham chiroyli qabul qilishdi, mehmon qilishdi, chiroyli qarashdi, chiroyli kuzatib qo'yishdi. Rahmat, hammasiga rahmat. Polsha xalqi chin dildan katta bizlarga yordamlarini qilyapti. Shu yerda podarka, kiyim, kechak, bola chaqa, nima kerak, odamzotga nima kerak? Osa hamma sharoitni yaratyapti. Ovqat 3-4 mahal ovqat bor. Issiq choy, kofe hammasi. Yotar turamasi bor. Kiyevga juda ham otdilar bombalar. Akan bu chaqa. Qo'rqdim. Juda ham qo'rqdim. Shavkat Mirziyoyevga juda ham rahmat. Demak, bugungi Polshaning Katowice shahridan amalga oshirilgan ilk maxsus reys tomonidan O'zbekiston havo yo'llari tomonidan amalga oshirilgan ushbu reysda 251 nafar mamlakatimiz fuqarolari yurtimizga olib kelindi. Amalga oshirilayotgan maxsus reyslar mamlakatimiz hukumati tomonidan mutlaqo bepul tarzda tashkil etilmoqda. Ushbu reyslarda olib kelingan yo'lovchilardan, demak, aviachipta uchun hech qanday haq undirilmaydi. Keyingi reyslar qachon va qaysi vaqtlarda rejalashtirilyapti? Hozirgi eng yaqin muddatga rejalashtirilgan reysimiz bu 1-mart kuni erta tong saharda Polshaning Katowice shahridan navbatdagi reys amalga oshirilishi belgilangan. Ushbu reys erta sahar 1-mart kuni mamlakatimizga yetib kelishi ko'zda tutilgan.